bismillah alhamdulillah bismilla raslulloh otam johil odam dinni tushunmaydi va dinga qarshilik qiladi dedilar savol xulosasi shu bir munkar ustida masiyat ustida ko'rib shuni qilma desam otangga gap qaytaribsan deydi bu narsada albatta o'sha masiyatdan qaytarishda ham hikmat lozim tutiladi alloh taolo oyatda aytgandek karima ularga chiroyli so'z gapir degan Yani hattoki seni kufrga shirkka buyurib tursa ham ularga chiroyli so'z bilan rad qil degan shuning uchun ehtimol otangga sen gap qaytarasanmi e, deganligidan ehtimol siz shu da'vat uslubida qo'pollikka yo'l qo'yayotgan bo'lishingiz mumkin ya'ni bu kufr bu bu shirk bu degan gaplarni odam aytish ohangi ham borda o'shanda shuni ham inobatga olish kerak agar shunaqangi ohangda aytiladigan bo'lsa bunda bu albatta <laughs> otaga onaga isyon bo'lib sizni bir shunaqangi deyishlikka majbur qiladi mana ibrohim alayhissalom otalari bilan qur'onda munozaralari naql qilingan ibrohim alayhissalom otalari bilan shunaqa qilib tortishganda qur'onda alloh taolo bizga shu ta'lim uchun hikoya qilib berib qo'ygan masalan ibrohim alayhissalom ey otam nega sig'inasiz shu narsalarga sizga foyda ham bermasa zarar ham bermasa sizdan biror narsani behojat ham qilmasa degan mana shunaqangi taklif uslubida da'vat qilganlar bu millat ibrohimni boshi bo'lgan zot imom bu ibrohim alayhissalom shuning uchun birinchi o'rinda da'vat uslubini yaxshi bilib olish kerak o'zi alloh taolo oyatda aytgandrobbing yo'liga hikmat va chiroyli maiza bilan da'vat qilgin degan iloji boricha oldin siz ularni muhabbatini qozonishga harakat qilishingiz kerak madomiki agar haqiqatda shu ota onangizni qalbiga sizni muhabbat kirib qolsa o'shandagina sizni gapingiz foyda beradi unga agar ularni qalbiga sizni nafratingiz kirib qolgan bo'lsa mana shunaqangi yo'ldan bunda sizni da'vatingiz ham aytgan oyatingiz ham aytgan hadisingiz ham foyda bermaydi shuning uchun shariatda muallafatul qulub degan narsa bor olloh ularga hattoki zakot berishda ijozat bergan ya'ni kofir bo'lmasa faqat shu ularni islomga qalbini jalb qilish uchun rasululloh sollallohu alayhi vasallam ansorlarga muhojirlarga g'animat bermasdan kecha islomga kirgan mana shunaqangi insonlarga yuztadan yuztadan tuya berib yuborganlar g'animatlardan ularni shu islomga jalb qilish uchun shu narsalarni davatga olib da'vat qilish kerak agar endi bu foyda bermasa hech chora bo'lmasa iloji yo'q yashashni xohlasangiz o'sha yerda ota onangiz bilan sabr qilasiz da'vatda davom etasiz da'vat o'zi shu sabr ustiga qurilgan alloh taolo oyatda aytganidek asrga qasam insonlar ziyonda ilo iymon keltirib solih amal qilganlar bir birini haqqa chaqirgan va sabrga chaqirganlar ular mustasno degan demak haqqa chaqirdimi iloji yo'q ana yani shu kelayotgan aziyatiga shu tanaga yoki boshqaga sabr qilinadi agar unga chidamasangiz yo'q men ota onamni sabr qilib o'tirolmayman ranjitib qo'yaman yoki ular mendan ranjib quvib soladi desangiz unda shu ibrohim alayhissalomni ham haqiqatda otasi shunaqa qilgan uh, la degan agar shu ishlaringni to'xtatmasang o'zim seni toshboron qilib o'ldiraman ko'zimdan yo'qol degan haydab degan yaxshi qoling deb ketib yuborgan ya'ni shunda iloji yo'q agar ota ona shu darajada sizni dengizdan qaytarib yoki sizga shunaqa qiladigan bo'lsa iloji yo'q u yerdan bosh olib chiqib ketishligiga to'g'ri keladi bu narsa ota onaga oq bo'lish yoki isyon sanalmaydi